Uzoq asrlar mobaynida o'zbek va qoraqalpoq xalqlari haqiqiy og'aynichilik, qudandachilik, qarindoshlik fazilatlariga asoslanib o'zaro munosabatlarni shakllantirib kelgan. Ikki qondosh xalq o'rtasida asriy davom etib kelayotgan ahil-inoqlik, totuvlikni ko'ra olmaydigan ayrim kimsalar ham ba'zan uchrab turadi. Bu kabi buzg'uvchi kimsalar turli ijtimoiy tarmoqlar orqali haqiqatdan yiroq bo'lgan turli uydirmalarni, turli fasodlarni tarqatishga urinmoqda. Izchillik bilan amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida Qoraqalpoq zamini yildan yilga rivojlanib, hududning ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan barqarorligi yanada ortib bormoqda. So'nggi yillarda hududda o'nlab yangi ishlab chiqarish quvvatlari, zamonaviy agroklasterlar, qo'shma korxonalar ishga tushirilganligini aytishimiz lozim. Uzoq asrlar mobaynida o'zbek va qoraqalpoq xalqlari haqiqiy og'aynichilik, qudandachilik, qarindoshlik fazilatlariga asoslanib o'zaro munosabatlarni shakllantirib kelgan. Bu ikki qardosh xalq ma'naviy ruhiy yaqinligini belgilaydigan asosiy omil madaniyatlarning mushtarakligi, ularning o'zaro yaqinligidir. Ikki qondosh xalq o'rtasida asriy davom etib kelayotgan ahil-inoqlik, totuvlikni ko'ra olmaydigan ayrim kimsalar ham ba'zan uchrab turadi. Bu kabi buzg'uvchi kimsalar turli ijtimoiy tarmoqlar orqali haqiqatdan yiroq bo'lgan turli uydirmalarni, turli fasodlarni tarqatishga urinmoqda. Ya'ni ularning asosiy maqsadi aholi ongini zaharlash, ikki qondosh xalq o'rtasidagi totuvlikka rahna solishga urinish sifatida qayd etish lozim. Aytish lozimki, Qoraqalpog'istonni rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan, ya'ni so'nggi yillardagi keng ko'lamli islohotlar hududda zamonaviy ishlab chiqarish, ijtimoiy infratuzilmalar, transport kommunikatsiya tarmoqlarini barpo etishga zamin yaratdi. Bundan ko'zlangan maqsad bu hududda, ya'ni aholini munosib turmush sharoiti uchun zarur bo'lgan sharoitlarni, zarur infratuzilmani yaratishga qaratilgan. Izchillik bilan amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida Qoraqalpoq zamini yildan yilga rivojlanib, hududning ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan barqarorligi yanada ortib bormoqda. So'nggi yillarda hududda o'nlab yangi ishlab chiqarish quvvatlari, zamonaviy agroklasterlar, qo'shma korxonalar ishga tushirilganligini aytishimiz lozim. Respublikada minglab yangi obyektlar barpo etildi, rekonstruksiya qilindi, ko'p korxonalar, ko'plab obyektlar qayta ta'mirlandi. Buning natijasida hududda ishlab chiqarish darajasini ortishiga, hududni yalpi, ya'ni hududiy mahsulotini o'sishiga imkon yaratildi. 2025-yilda agar yanvar-mart oylaridagi amaliy raqamlarni ko'radigan bo'lsak, Qoraqalpog'istondagi korxonalar tomonidan 6.4 trillion so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqarilgan. Shuningdek, mazkur davrda jami 1.7 trillion so'mlik qurilish ishlari bajarildi. Buni agar shu davrga nisbatan o'sish sur'atini ko'radigan bo'lsak, 105.8% tashkil etdi. Buning natijasida hududda ko'plab bolalar bog'chalari, umumiy ta'lim, ixtisoslashgan maktablar, oliygohlar, sog'liq saqlash, ilm-fan, madaniyat, sport maskanlari barpo etib, ya'ni foydalanishga topshirildi. Bu hududda amalga oshirilayotgan ko'plab ijtimoiy-iqtisodiy yangilanishlar, islohotlar, qurilish, obodonchilik ishlarini sanab adog'iga yetib bo'lmaydi. Mana agar misol sifatida aytadigan bo'lsak, O'rta Osiyoda yagona bo'lgan Qo'ng'irot To'da zavodi, Ustyurt gaz kimyo kompleksi, Nukus polimer, Samsung Nukus elektr apparat, Xo'jayli shisha zavodi, Markaziy Osiyo bezak toshlari, Qo'ng'irotdagi Karbit, Eltex, Katex kabi majmualar, zamonaviy ishlab chiqarish korxonalari, ko'plab oliy ta'lim muassasalari, umumiy ta'lim maktablari, maktabgacha tarbiya muassasalari, san'at maktablari kabi ko'plab inshootlar, bularning barchasi o'sha hudud aholisini farovon turmush kechirish uchun xizmat qilmoqda. Muxtasar qilib aytganda, turli ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatilayotgan haqiqatdan yiroq uydirmalar bu tashqi kuchlarning mafkuraviy ta'sir ekanligini, hamda unga qarshi faqat teran aql, zakovat, og'ir vazminlik, sof tafakkur asosida o'zbek va qoraqalpoq xalqlari o'rtasidagi totuvlikka, yurtimizdagi tinchlikni saqlab qolish zarur. Zero tinchlikni qadrlash, uni saqlab qolish va mustahkamlash har birimizning burchimizdir.